O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi taqdim etadi. Sog'lom turmush tarzi bayramida ishtirok etishni istaysizmi? Kayfiyatni yaxshilash va albatta nimaga qodir ekanligingizni sinab ko'rishni xohlaysizmi? Futbolka kepkali bo'lib, qimmatbaho esdalik sovg'alarini qo'lga kiritmoqchimisiz? U holda sizni 19 may kuni Termiz shahridagi Surxon sport arenasi oldida. Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tomonidan otaliqqa olingan yoshlar va barcha xohlovchilar o'rtasida xavfsiz hayot uchun birlashaylik shiori ostidagi marafonda kutamiz. Ishtirokchilar va mehmonlar uchun ko'ngilochar dasturlar ham hozirlangan. Tadbir boshlanish vaqti soat 7:00 va marafon starti 8:00 da. Xavfsiz hayot uchun birlashaylik marafonida faol ishtirok eting. Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizlik xizmati.